Sizlarda ham bo'ladimi? Masalan, uydan ko'chaga chiqib ketayotgan paytingizda bunday tuflingizni kiyasizda. Bo'pti, aya men ketdim deysizlarda. Voy, telefon qolib ketibdi deb tuflini yechgani erinib uyga gilom tushdimda yuradiganlar bor. Ha? Xuddi mana to'za. Anaqalari bor, katta qadam qadamlashib, tamom. O'zimda bo'ladi, bunday qilib kiraman. Ko'rganmisizlar? Sizlarda ham bo'ladimi? Keyin sizlarda ham bo'ladi, masalan, qo'llaringni yuvmoqchi bo'lib vannaxonaga kirasizlarda, yugurib kelib turib, ana kranni ko'tarib, bunday qilsalar, dushdan suv tushib keladi. Yo'q. Keyin Instagramda kiradiganlar bormi Instagramga? Bor, bor, bor. Birorta qiz salom deb SMS yozsa, hech qaysi erkak joyida qalaysiz demaydi. Oldin u qizning profiliga kiradi. Rasmini sekin eng chiroyligini qidirib pastga tushishni boshlaydi. Bo'ladimi? Ki telefonda kino ko'rayotgan paytlaringizda eng yoqimsiz joyini bilasizmi? Ana kino ko'rayotganingizda kino dorasini ekran qorayganda o'zingizni basharangiz ko'rinadi. Bo'ladimi sizlarda? Masalan, ano konsert, masalan qiziqchilarni konsertini ko'rayotganlarda artist chiqqan joyini bunday 16 tezligiga qo'yib o'tkazib yuboriladi. Bo'ladimi? O'tkiz-o'tkiz tashlashadi. Ki hech bo'lganmi sizlarda? Mana qizlarga e'tibor berganmisizlar? Qo'lini yuvayotgan paytda qana quritadi, bunday ro'molchani olatdi, artib-artib solib quritadi. Bolalarni ko'rganmisizlar shu holatda? Yuvadi, ketdi. Quri bo'ladi ana qo'l sharili. Keyin salfetkaga e'tibor berganmisizlar? Qizlar vlajni salfetkani qana ishlatadi? Oladida qo'lini artib tashlab yuboradi. Keyin yana yangisini oladida betini artib tashlab yuboradi. Bolalar bo'pladi lekin. Bitta etadi. Oladi. Qo'lda artadi. Ani qorayib ketgan. Tashlab yubormaydi-da. Basharani artadi o'sha. Bo'ldi endi tashlab yuborsa kerak siz yo'q. Yaqa-baqa qaraydi. Bo'ldi endi tashlab yuborsa kerak siz. Ki hech qizlarga e'tibor berganmisizlar? Qizlar nimaga shunaqa sizlarda? Mana kipriyni bo'yayotganda og'zlar ochilib ketdi. Bolalar kulmanglar, o'zlaringchi. Zamoga shiringan qadayotgan deb. Oyoqni juda turib olayotganlar bor bunday qilib. Ki to'ylarda e'tibor berganmisizlar? Ne aroq ichayotgan paytda kamera kepsiz. Xuddi u ichmaydi o'zicha. Baribir chiqadi deysizku. Kran olib turadi baribir.